Ассалому алейкум, эфирде пойтахт информацион дастуры. Хабарингиз бор, ёшлар ойлиги дойрастеги тадбирлар режасига кўра, жойларда рахбар ва ёшлар, вазир ва ёшлар учрашувлари ташкил этилмоқда. Уларнинг навбатдагисида спорт вазири Адхам Икромов ёш спортчилар билан учрашиб, мулоқот қилди. Bir necha kundan beri yoshlar ijod saroyida tashkil etilayotgan rahbar va yoshlar uchrashuvi kelajagimiz poydevori sanalgan yoshlarga rahbar xodimlar bilan bevosita muloqot qilish, ularning boy hayotiy tajribasini o'rganish hamda fikr almashishda muhim maydon bo'lmoqda. Ana shunday uchrashuvlarning navbatdagisida O'zbekiston Respublikasi sport vaziri Adham Ikromov sportchi yoshlar bilan o'zaro samimiy muloqot qildi. Suhbat asnosida yurtimizda sport sohasiga berilayotgan e'tibor, yoshlar uchun keng imkoniyatlar yaratilgani haqida so'z bordi. 200 dan ortiq yoshlar ishtirokida o'tgan uchrashuv ochiq muloqot tarzida tashkil etildi. Vazir o'z nutqi davomida yoshlarning sifatli bilim olishlari hamda kelgusida o'z yo'nalishlarida katta yutuqlarga erishishlari uchun to'g'ri yo'nalish tanlay bilish muhimligini ta'kidladi. Ochiq muloqot tarzida kechgan uchrashuvda sport vaziri yosh sportchilarni qiziqtirayotgan savollar, sohada yuzaga kelayotgan kamchiliklar borasidagi takliflarni tingladi va ushbu berilgan takliflar hamda savollar yechimi yuzasidan mutasaddi xodimlarga topshiriqlar berib o'tdi. Akademik eshkak ishi sporti bo'yicha 13 yildan beri O'zbekiston terma jamoasi a'zosiman. Shu fursatda men 4 karra Osiyo chempioni, Osiyo o'yinlari g'olibi va kumush medal sohibiman. Hozirgi yaqinda bo'lib o'tgan BRICS musobaqalarida 2 ta bronza medal sohibiga aylandim. Shu fursatni foydalanib biz o'zimizning takliflarimizni vazirimizga berdik. Ya'ni bizning sport akademiyasi eshkak ishi sport turida tuyabog'i sifon borida bizda har xil noqulay shart-sharoitlar bor. Shu shart-sharoitlarni hal qilish masalalarini ko'rib chiqdik. Shu kuni sport vaziri tizimdagi islohotlar, yangiliklar to'g'risida ham ma'lumot berdi. Bu kabi uchrashuvlar yoshlarning davlat va jamiyat tomonidan doimo e'tiborda ekanligini yaqqol ko'rsatib berib, ularning o'z oldiga qo'ygan maqsadlariga erishishlarida motivatsiya bermoqda. Munisxon Majidova, Umid Turg'unov, poytaxt. Yoshlar oyligi doirasida tumanlarda turli tadbirlar, sport musobaqalari, konsert dasturlari tashkil qilinyapti. Ana shunday festivallarning navbatdagisi Yakkasaroy va Olmazor tumanida o'tkazildi. Unda maktabini a'lo baholarga tamomlagan bitiruvchilarga oltin va kumush medallari topshirildi. Olmazor tumanidagi G'alaba bog'i katta-yu kichik aholi bilan gavjum. Yoshlar oyligi doirasida o'tkazilgan Yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostidagi yoshlar festivali tumanning barcha yosh o'g'il-qizlarini bir maqsad sari birlashtirdi. E'tiborlisi, madaniy tadbirda ishtirok etayotgan yoshlarning ko'pchiligi bu yil maktabni tugatgan yoshlar. Joriy yil Olmazor tumani maktablaridagi bitiruvchi yoshlar soni 3800 nafarga yaqin. Ular orasida 100 nafar yigit-qizlar oltin va kumush medallarni qo'lga kiritgan. Men juda xursandman shu maktabni bitirganimdan. Shuncha bizni rag'batlantirishyapti. Bu o'ylaymanki, hammani xursand qilib, boshqalarga motivatsiya bo'ladi. Yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazish maqsadida tashkil etilgan gala konsert dasturidan tumanning Technokamp jamoasi, Qurolli kuchlar ansamblining musiqiy chiqishlari o'rin oldi. Taniqli san'atkorlarning kuy-qo'shiqlari ommaviy raqslarga ulanib ketdi. Festivalda ishtirok etgan har bir yoshning ko'zida ertangi kunga ishonch, qalbida esa ulkan maqsadlar bor va ular kelgusida vatan ravnaqiga o'z hissasini qo'shadi. Shahnoza Samandarova, Bobur Dadaboyev, poytaxt. Yoshlar kelajak bunyodkori. Ularning qiziqishlarini o'z vaqtida aniqlash, qo'llab-quvvatlash istiqbolda jamiyatimiz uchun munosib kadr bo'lib yetishishlarida muhimdir. Festivalning ochilish marosimida so'zga chiqqanlar bitiruvchilarga keyingi hayot yo'llarida omad tilashdi hamda ilm olishdan sira ortga chekinmay, maqsad sari olg'a borish kerakligi ta'kidlandi. So'ngra tuman hokimi va sektor mutasaddilari eng namunali va a'lo baholar bilan maktabni tamomlagan bitiruvchilarning
34 nafariga oltin, 10 nafariga kumush medallarni topshirishdi. Yoshlar oylik doirasida turli xil musobaqalar, festivallar, madaniyat, sport, sportning turli xil yo'nalishlari bo'yicha festivallar o'tkazildi. Bugun o'sha tumanimizning iqtidorli yoshlari ko'rib turganingizdek, o'sha madaniyat markazimizning ham iqtidorli yoshlari, undan tashqari estradamizning yorqin yulduzlari hamda o'sha havaskor yoshlar bilan birgalikda katta sahnalarda shu orzulariga, orzu niyatlariga erishmoqdalar. Bugun o'sha yoshlarni, xalqni kayfiyati a'lo darajada. So'ngra gala konsert dasturi bo'lib o'tdi. Yoshlarni bir joyga jam qilgan tadbir yuqori darajada bo'ldi. Sahnada iste'dodli xonandalar tomonidan ijro etilgan dilbar navolar kechaga yanada fayz ulashdi. 10-chi maktab 11-chi sinfni bitirdim va 11-chi sinfni bitirganda imtiyozli ravishda bitirdim. Institutga kirdim imtiyozli ravishda va menejment fakultetini tanladim. Juda ham xursandman. Ustozlarimga, ota-onamga katta rahmat deyman. Yoshlar oyligi doirasida madaniy ma'rifiy uchrashuvlar, kitob yarmarkasi ko'rgazmalari, sport musobaqalari o'tkazilyapti. Bunday loyihalar yoshlarda birdamlik rishtalarini oshirishga xizmat qiladi. Rustam Rustamov, Jaloliddin Abdumavlonov, poytaxt. 25-30 iyun kunlari Buxoro, Samarqand, Xiva shaharlarida hamda Toshkent viloyati va Toshkent shahrida Butunjahon yoshlar festivali o'tkaziladi. Festival oldidan matbuot anjumani tashkil etildi. Mamlakatimizda 2017-yildan buyon 30-iyun yoshlar kuni sifatida keng nishonlanib kelinadi. Joriy yil ham iyun oyi respublikamizda yoshlar oyligi deb e'lon qilindi. Ta'kidlash kerak, davlatimiz rahbarining tashabbusi asosida 26-30 iyun kunlari mamlakatimizda birinchi marotaba Butunjahon yoshlar festivali o'tkaziladi. Tadbirga 150 ta davlatdan 1000ga yaqin xorijlik ishtirokchilar taklif etilgan. Ochilish marosimi 26-iyun kuni Samarqand shahridagi Boqiy shahar majmuasidagi amfiteatrda 1500 nafar yoshlar ishtirokida tashkil etilishi ko'zda tutilgan. 27-28 iyun kunlari festival doirasida tadbirlar Buxoro, Samarqand, Xorazm, Toshkent viloyati va Toshkent shahrida alohida dasturlar asosida o'tkaziladi. Butunjahon yoshlar festivali doirasida Markaziy Osiyo yoshlar forumi tashkil qilinadi. Shu bilan birga davlatimiz rahbarligi Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi sessiyasida ilgari surgan tashabbus, ya'ni Markaziy Osiyo yoshlarini 2030-yilgacha rivojlantirish dasturini ishlab chiqish bo'yicha BMT huzuridagi birinchi ishchi guruh yig'ilishi tashkil qilinadi. Shu bilan birga Markaziy Osiyo Xitoy yosh iqtidorlar forumi, Markaziy Osiyo Janubiy Koreya yoshlar forumi, O'zbekiston Yaponiya, O'zbekiston Janubiy Koreya, O'zbekiston Hindiston kabi ikki tomonlama forumlar va uchrashuvlar. Shu bilan birga xalqaro tashkilotlar doirasida Islom hamkorlik tashkiloti yoshlar forumi, Qo'shilmaslik harakati yoshlar tarmog'ining chegarasiz imkoniyatlar sammiti, Birlashgan Millatlar Tashkilotining iqlim o'zgarishi bo'yicha konvensiyasi doirasida yoshlar konferensiyasi, Shanghay hamkorlik tashkiloti yosh tadbirkorlar forumi, Turkiy davlatlar tashkiloti yosh liderlar forumi va yosh ekologlarimiz ekologik oromgohi, top 500 talikka kirgan oliy ta'lim muassasalarining global ta'lim forumi hamda mustaqil davlatlar hamdo'stligining birinchi yoshlar poytaxti Toshkent loyihasi doirasida bir qator tanlovlar, loyihalar, musobaqalar tashkil etilishi rejalashtirilgan. Bundan tashqari xorijdagi yosh vatandoshlarimiz uchun ham davlatimizning diplomatik korpusi vakillari tomonidan bayram dasturlari tashkil etilishi ko'zda tutilgan. Anjuman so'ngida ommaviy axborot vositalari xodimlari o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olishdi. Shahzod Sultonov, Zoir Shavkatov, poytaxt. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida O'zbekiston ko'zi ojizlar jamiyati markaziy boshqaruvi tomonidan brifing o'tkazildi. Unda nogironligi bo'lgan shaxslar uchun yaratilayotgan yangi ish o'rinlari va davlat tomonidan ajratilayotgan subsidiya mablag'lari haqida ma'lumot berildi. 2017-yil 1-dekabrda muhtaram prezidentimizning nogironligi bo'lgan shaxslarni davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash tizimlarini tubdan takomillashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi 52-70 sonli farmoni va ushbu farmon bilan tasdiqlangan nogironligi bo'lgan shaxslarni qo'llab-quvvatlash tizimini yanada takomillashtirish hamda ularni huquqi va erkinliklarini himoya qilish kafolatlarini kuchaytirish bo'yicha kompleks chora tadbirlari davlat dasturi qabul qilindi. Markaziy boshqaruv faoliyati va hududiy bo'limlarga davlat tomonidan subsidiya mablag'lari ajratildi.
Demek 198'ta mahalli bölümlerde 2'te 3'teden ştat asasıda ve 14'te hududi bölümlerde ise 6-8'teden yangi iş oranları yaratıldı ve davlat subsidiya mablağları hesabdan ularga aylık maaşlar yarat verildi. Shuni yana bir alohida ta'kidlash joizki, bugungi kunda demak o'sha ko'zi ojizlar va nogironligi bo'lgan shaxslarga davlat subsidiya mablag'lari Oliy Majlis huzuridagi jamoat fondi tomonidan O'zbekiston ko'zi ojizlar jamiyatiga ham alohida e'tibor berilayotganligi bu quvonchli hol. Boshqaruvga 2023 yilda 2 milliard 90 million so'm mablag' ajratildi. Shu bilan birgalikda 2023 yilda O'zbekiston ko'zi ojizlar jamiyatida bir katta tarixiy voqealar ro'y berdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Buni boisi albatta Osiyo ko'zi ojizlar assambleyasining demak O'zbekistonda o'tkazilishi, Osiyo ko'zi ojizlar jamiyati tashabbusi va sa'y-harakatlar bilan aynan O'zbekistonda o'tilishi ham bu bir katta tarixiy voqea bo'ldi. Ushbu assambleyada Butunjahon ko'zi ojizlar jamiyatining raisi ishtirok etdi va bu yerda turli masalalar, nogironligi bo'lgan shaxslarga berilayotgan e'tibor va ularni ish bilan ta'minlash, bugungi kundagi erishilayotgan yutuqlar va ishlab chiqarishdagi ko'zi ojizlarning o'rni haqida fikr-mulohazalar yuritildi. Mamlakatimizda tinchlik va xotirjamlikni ta'minlash, jinoyatchilikka qarshi kurashda ichki ishlar organlari xodimlari asosiy o'rinda turadi. Joriy yilda ham Ichki ishlar vazirligi akademiyasini yuzlab bitiruvchilar tamomlamoqda. Yosh leytenantlarga diplom topshirish marosimi haqida navbatdagi lavhamiz. Ichki ishlar vazirligi akademiyasi bitiruvchilari sharafli xizmatga yo'l olish oldidan poytaxtimizdagi JAR stadionida saf tortdilar. Yosh leytenantlarga diplom topshirish marosimiga bag'ishlangan tadbirda Ichki ishlar vazirligi rahbariyati, qator davlat organlaridan mehmonlar, keng jamoatchilik vakillari hamda ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etdi. Bitiruv tadbirida Ichki ishlar vaziri nutq so'zlab, inson qadri ulug'langan yurtimizda kechayotgan ulkan o'zgarishlar, akademiyada yo'lga qo'yilgan ilg'or yondashuvlar, yangi avlod ichki ishlar xodimlarini tayyorlashda muhim omil bo'layotgani aytildi. Shundan so'ng bitiruv marosimidagi hayajonli daqiqalardan biri bo'lmuş, joriy yilda akademiyani bitirayotgan yoshlarga diplomlar tantanali ravishda topshirildi. Bitiruvchilar chinakam xalqparvar xodim sifatida ona vatanimizga sadoqat bilan xizmat qilishini ta'kidladi. Bayramona o'tgan tadbir ona yurtimizni madh etuvchi qo'shiqlar bilan ko'tarinki ruhda yakunlandi. Bitiruvchilarga muqaddas va sharafli xizmatni bajarishlarida mustahkam sog'lik va ulkan zafarlar tilab qolamiz. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligi akademiyasida bitiruvchi kursantlarga diplom va leytenant harbiy unvonini topshirish marosimi o'tkazildi. O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligi akademiyasi har yili tizim faoliyati uchun xizmat qiladigan yosh kadrlarni yetishtirib beradi. Bu yil ham xizmat faoliyatida favqulodda vaziyatlarning oldini olish hamda yong'in xavfsizligini ta'minlash yo'lida bor kuch g'ayratini safarbar etishga tayyor 150 nafarga yaqin kursantlar akademiyani tamomladi. Bitiruvchilarga diplom va leytenant harbiy unvoni tantanali ravishda topshirildi. Har bir yosh ofitser uchun general qo'lidan diplom va harbiy unvonni qabul qilib olish esa ularga faxr iftixor tuyg'ularini berishi bilan birga kelgusi faoliyatida yaxshi natijalar ko'rsatishiga ham turtki bo'lishi rost. Barcha bitiruvchilar qatori bugungi kun men uchun ham juda hayajonli va umr esda qoladigan kun bo'ldi, chunki sababi Favqulodda vaziyatlar vazirligi akademiyasini tugatganlik to'g'risidagi diplom va ko'krak nishoni menga tantanali ravishda topshirildi. Biz bitiruvchilar akademiyasi o'tgan davr mobaynida harbiy huquqiy ijtimoiy fanlardan juda chuqur amaliy ko'nikmalarga ega bo'ldik. Akademiyada olgan bilimlarimizni amaliyotda samarali qo'llagan holatda vatanimizga va xalqimizga sadoqat bilan xizmat qilamiz. Menimcha bugun har bir ota-onaning yuragida quvonch, baxt ufrib turgan bo'lsa kerak. Mening mana farzandim o'zi qiziqib, o'zi xohlab yurtimizda yoshlarga yaratilgan imkoniyatlardan to'laqonli foydalanib, bu akademiyaga o'qishga qabul qilindi. Shu qabul qilinganiga mana bugun 5 yil bo'pti. Farzandimga topshirilgan ko'krak nishoni, diplomini qabul qilayotganligini ko'rib, nihoyatda g'ururlandim, faxrlandim farzandimda. Shu farzandimga ta'lim, tarbiya bergan ustozlariga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Tadbir akademiya orkestri ijrosidagi vatanni madh etuvchi kuy-qo'shiqlar bilan davom etdi. Gulijon Nuraliyeva, Sherzod Xo'jabaxtiyorov, poytaxt.
27-iyun matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni. Shu munosabat bilan joylarda bayram tadbirlari, uchrashuv va ijodiy kechalar tashkil etilmoqda. Raqobatni rivojlantirish va iste'molchilar huquqlarini himoya qilish qo'mitasida bir guruh jurnalistlar munosib taqdirlandi. Jamiyatimizda demokratik qadriyatlarni qaror toptirish, fuqarolarimizning axborot sohasidagi konstitutsiyaviy huquqlarini ta'minlash, voqea hodisalar haqida tezkor va haqqoniy ma'lumotlarni yetkazishda so'zsiz ommaviy axborot vositalarining o'rni beqiyosdir. Tashkil etilgan tadbirda so'zga chiqqanlar ommaviy axborot vositalari xodimlarini kasb bayrami bilan qutlar ekan. Bugun dunyoda yuz berayotgan keskin globallashuv sharoitida axborot olish vositalari va manbalari tobora rivojlanib, zamonaviy qiyofa kasb etayotgani, axborot asri deb yuritilayotgan ayni davrda jurnalist kasbining mas'uliyati, mashaqqati kerak bo'lsa, javobgarligi ham tobora oshib borayotganini e'tirof etdilar. Raqobatni rivojlantirish va iste'molchi huquqlarini himoya qilish juda katta soha. Biz qilayotgan ishlar ham bittasini bu yoritish va xalqimizga yetkazish aynan sizlarning qo'linglarda turibdi. Buni his qilgan holda sizlar bilan o'sha hamkorlikka doim tayyormiz. Shundan so'ng raqobatni rivojlantirish va iste'molchilar huquqlarini himoya qilish qo'mitasi bilan faol hamkorlik qilib kelgan bir guruh jurnalistlar, bloger hamda qo'mitaning viloyatlardagi matbuot kotiblari tashakkurnoma va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Mana bugun o'tgan tadbir davomida albatta raqobatni rivojlantirish, iste'molchilar huquqlarini himoya qilish qo'mitasi tomonidan mehnatimiz e'tirof etildi. Bu biz uchun juda ham katta sharaf. Albatta har bir jurnalist mehnat qilgani sari e'tirof etilgani sari ishga bo'lgan layoqati, ishga bo'lgan hurmati yanada oshadi va albatta Toshkent telekanalida sifat nazorati ko'rsatib, doimiy efirlarni to'ldirib kelish tarafdorimiz. Tadbir davomida kelgusidagi hamkorlikda amalga oshiriladigan ishlar, jurnalistik materiallar tayyorlash bo'yicha o'zaro fikr almashildi. Sardor Mirfuzalov, Tohir Abdullayev, Poytaxt. 27-iyun matbuot va ommaviy axborot vositalari xodimlari kuni munosabati bilan Vatanparvar tashkiloti tomonidan ommaviy axborot vositalari vakillari o'rtasida o'q otish bo'yicha sport musobaqasi tashkil etildi. Sport salomatlik garovi shior ostida o'tkazilgan ushbu musobaqaning asosiy maqsadi jurnalistlar o'rtasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish va ularni sport bilan faol shug'ullanishga keng jalb qilish hisoblanadi. Ushbu o'q otish sport turi bo'yicha tashkil etilgan mazkur musobaqada ommaviy axborot vositalari tizimida faoliyat yuritib kelayotgan 60 dan ortiq ijodkorlar mergallik borasida mahoratlarini sinab ko'rdi. Do'stlik turniri ahillikni kuchaytiradigan bir bayramona ruhi ta'minlaydigan bir musobaqa. Albatta hayajon katta, chunki biz kasb nuqtai nazaridan doim bu jarayonga duch kelavermaymiz. Biz uchun bu kamdan kam kuzatiladigan jarayon, shu jihatdan hayajon bo'lishi tabiiy. Qolaversa, bu yerda sport jurnalistlari bor, mendan tajribasi ancha yuqori bo'lgan jurnalistlar bor. Bu men uchun tajriba, o'ziga xos tajriba, o'rganish bo'ladi. Asosiysi natija emas, asosiysi ishtirok, asosiysi qatnashish va shu bayramona tadbirning bir qismi bo'lish muhimi. Bellashuvlar davomida har bir jamoa g'oliblik uchun astoydil harakat qilishdi. Natijalarga to'xtaladigan bo'lsak, erkaklar o'rtasida o'tkazilgan yakkalik bahslarida Aniqus sayt xodimi Nizomjon Islomov birinchilikni qo'lga kiritgan bo'lsa, ayollar o'rtasidagi bahslarda O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi media markazi xodimi Komola Isroilovaga teng keladigani topilmadi. G'oliblar diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Shahzoda Saydaliyeva, Abdukarim Alimov, Umid Turg'unov, Poytaxt. Bir necha kun mobaynida Rossiyaning Qozon shahri mezbonligida o'tgan BRICS xalqaro o'yinlari o'z nihoyasiga yetdi. Unda O'zbekiston delegatsiyasi a'zolari muvaffaqiyatli ishtirok etib, 114 ta medalni qo'lga kiritishdi. Rossiyaning Qozon shahrida bir necha kun davom etgan xalqaro BRICS o'yinlari yakunlandi. 60 dan ortiq mamlakatlar qatori O'zbekiston yoshlar, o'smirlar hamda kattalar terma jamoamiz a'zolari g'oliblik uchun kurash olib borishdi. Vakillarimiz bel bog'li kurash, boks va bir necha sport turlari bo'yicha o'tkazilgan final bahslarida shohsupaning eng yuqori pog'onasidan joy oldi. Ta'kidlash kerak, BRICS o'yinlarida vakillarimiz 17 ta sport turi bo'yicha g'oliblik uchun kurash olib borishdi. Yakuniy natijalarga ko'ra sportchilarimiz 17 ta oltin, 39 ta kumush hamda 58 ta bronza medallarni qo'lga kiritgan holda umumjamoa hisobida kuchli to'rtlikdan joy oldi. Bundan tashqari terma jamoamiz a'zolari jamoaviy bahslarda ham shohsupaga ko'tarildi. Eslatib o'tamiz, endi terma jamoamiz sportchilari navbatdagi xalqaro turnirlarga tayyorgarlik mashg'ulotlarini olib boradi.
Siz poytaxt informatsion dasturini tomosha qildingiz. Yangiliklar, voqea hodisalar tafsilotini ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Yana efirda ko'rishguncha, salomat bo'ling.